Короче, biz, man, siz, Ha. qizingiz qanaqaligi, mana, qizingiz, endi qizingiz yo'q, endi mana man qanaqaligim. Workaholic, типа rosa ko'p ishlaydi. Ha, hammasi, ha, hozircha, ha, 8. E, va bu boshrog'iga qo'ymaysizmi? Boshqa olaman. Influencer. Telefonga ko'p bog'lanib Yo'q, qolgan. типа bloger degani. Bloger birinchi o'rin. Fitness guru 10-o'rin. Homebody nima degani? Uyda ko'p bo'ladigan. Uyda yo'q, uyda uncha ko'p bo'lmaydi lekin. Anaqa, типа тактильный. Nima degani? Chiqish, chiqishib Yo'q, ana ketadi. Tiyishaveradigan anaqa bo'ladi, shunaqa. A. Shunaqa. 5ga qo'yadi, ja unchalik emasda. Social butterfly, общительный. Типа ana tez chiqishib ketadigan. Ja uncha emas. Romantik. E, sayohat qiladigan. Sayohat, sayohatni birga qo'yish kerak edi. Буква ni Yo'q, kitob o'qiydigan. 9. O'qiyman-u. Ha, 8. Artist o'zi mana shuni birga.